Assalomu alaykum qadrli aziz suhbatdoshim. Men Zebin Sahmedovaman va Psixomet 24 klinikasi asoschisi bo'lib bugun sizlar bilan doktorzebinson.uz sayti orqali sizlarga psixologik sog'lomlik, psixologik muhitning ichki muvozanatning yaxshi bo'lishi uchun nimala qilish kerak degan savollarga javob beramiz va birinchi savolimiz bizga murojaat qilayotganlarning ichida nimaga Zebin Sopa videolarda kimlardir 10 minutda yaxshi bo'lib qolyapti, nimaga mening yaxshi bo'lishim cho'zilyapti degan savolga aniq javob beramiz. Buning uchun mana shu saytni, mana shu sahifamizni bir mavzusiga e'tibor beramiz va mana shu mavzusini ich-ichidan tahlil qilishni boshlaymiz. Xavotir nima? Va biz qo'rquvni xavotirdan ajratib olishimiz kerak. Qo'rquv nima? Xavotir nima? Biz aniq bilishimiz kerak. Qo'rquv nima? Xavotirlanish nima? Qo'rquv bu hissiyot, xavotirlanish esa fikr. Fikr bilan hissiyot birlashsa insonni bir yomon holatga olib tushuvchi panika atakalar, uyqusizlik, qaltirab ketish, tanadagi og'riqlar, jivirlab ketish, yuragini patrab ketishi, tilini yutib yuboradigandek bo'lish, boshini aylanib ketishi kabi judayam ko'p simptomlarga olib keladi. Lekin bu insonlarni shikoyati bir xil bo'lgani bilan shikoyatni boshlanishi yoki fikrdan boshlanyaptimi, hissiyotdan boshlanyaptimi? Bugun shu haqda. Va qanday qilsangiz, xavotirdan chiqib ketsangiz, qo'rquvdan chiqib ketasiz. Bugun mana shu haqda gaplashib o'tamiz. Haqiqatan ham xavotir nima ekanligini va nima emas, uni nimalardan ajratishimiz kerakligini aniq bilib olishimiz kerak. Tashvish, hayotni tashvishlari bilan xavotir o'rtasida farq bor. Tashvishlanish menda ham bor, sizda ham bor. Hamma tashvishlanadi. Bugun vaqtida ulguramanmi? Yo'llarda probka bo'lmaydimi? Mening vaqtimga aniq yetib bora olamanmi? Va hokazo sizga foydali bo'lgan tashvishlaringiz bor. Ammo xavotir umuman boshqa narsa. Mana shu xavotirni qo'rquvdan ajratishning bir necha yo'li mavjud. Agar biron narsadan qo'rqsangiz, qo'rquv odatda bir tashqi bor obyektga nisbatan keladi. Masalan, sizning turmush o'rtog'ingiz sizga bir taniga qattiq gapiradigan odatlari bor. Bu aniq qo'rquv. Endi mana shu narsa bo'laverganidan yana qattiq gapirib yuborganida men nima qilaman? Yuragim yana patirlab ketib, qaltirab ketib o'lib qolagandek, jonim uzilgandek bo'lib qolaman-u. Deyish bu xavotir. Ya'ni boshlanishi bor obyekt, bor obyekt, davomi yo'q. Endi u inson komandirovkaga ketsa-yalar ham, hayotidagi bu narsa yo'qolib uzoqlashsa ham bu inson xavotirlanaveradi. Qachondir keladi, qachondir bo'ladi. Endi boshqa narsadan ham xuddi o'sha turmush o'rtog'i bir taniga baqirib yuborgan narsadan endi hayotida yana paydo qilib xavotirlanaveradi. Kimdir eshikni qattiq yopsa, kimdir yo'ldan o'tish kerak bo'lsa, kimdir aytaylik yomon xabar eshitsa, endi mana bu insonni psixologiyasi, uni dunyoni qabul qilishi shunchalik o'zgaradiki, u endi u inson hamma qattiq gapirganlardan, hamma qattiq shovqinlardan, hamma tarsurslardan, hamma yomon axborotlardan xavotirlanuvchi xarakterini, fikrlashini, dunyoni qabul qilishini
tubdan o'zgarib ketishiga olib keladigan fikrlashga ega bo'ladi. Xo'p, mana aytaylik, siz qo'rqadigan narsa odatda hayotingizni uchab turadigan narsalarga kiradi. Xavotir esa bo'lishi mumkin emas narsalar ham. Siz xohlasangiz ham u narsani paydo qila olmasligingiz mumkin. Masalan, men hushdan ketib qolishdan xavotirlanaman. Xohlasangiz ham hushdan ketmagansiz, xohlab hushdan keta olmaysiz, sizni birov majburlab hushdan ketkiza olmaydi. Lekin siz men hushdan ketib qolishim mumkin, men sharmanda bo'lib qolishim mumkin. Men hushdan ketib qolsam, shifokorlar yetib kela olmasligi mumkin. Men hushdan ketib qolsam yoki men yiqilib tushsam yoki o'zim yo'qotib qo'ysam, men aytaylik hech kim menga yordam bera olmay qoladi. Bu xavotir. Yana bitta xavotir bor, jinni bo'lib qolmaymanmi degan xavotir bor. Yana bitta xavotir bor, men o'zimga bir narsa qilib qo'ymaymanmi? Men o'zimni bir narsa qilib qo'ymaymanmi degan xavotir bor. Bu xavotirlar qandaydir noaniq, uzoq sizga umuman daxli yo'q narsa. Bu nazoratni yo'qotishdan qo'rqish xavotiri deyiladi. Ya'ni sizning hayotingizda yomon narsa yuz berishi mumkin degan xavotirni his qilasiz. Bu sizning ichki so'zlashuvingiz. Ichki so'zlashuv. Siz gapirasiz, ichingizdan qo'rqituvchi gapiradi. Siz gapirasiz, ichingizdan ko'rsatib beruvchi gapiradi. Ya'ni sizga video ko'rsatib beradi. Siz gapirasiz, savol berasiz, qo'rqib qolmaymanmi? Sizni ichingizdan sizni yakson qiluvchi gapiradi. Siz gapirasiz, sizni ichingizdan nimaizni kayfiyatingizni o'g'irlab qo'yuvchi gapiradi. Sizni yakson qilib u yutib chiqadi. Ya'ni sizning ichki so'zlashuvingizni oqibatida sizni nazorat qila olmaysan, yana bo'lib qoladi. Sharmanda bo'lasan degan ichki dushmanlaringiz siz bilan gaplashadi. Bu xavotir ichki so'zlashuv bilan keladigan fikrlash buzilishi hisoblanadi va ichki so'zlashuvni to'g'rilagandagina xavotir buzilishidan chiqib ketishi mumkin. Xavotir buzilishini fiziologik holatlari qotish, qochish, xulq-atvorini paydo bo'lishi, subyektiv talqindagi o'zgarishlar yoki ichki dialoglar, ichki yopiq gaplashish o'sha insonga dushmanlik taklif qiladi. Ichki so'zlashuvingizda ichingizdagi so'zlashuv ichki so'zlashuvchi, sizni yakson qiluvchi, sizni qo'rqituvchi ichingizdagi subshaxsiyatlaringiz, aytaylik, siz ichingizda siz bilan gaplashib turuvchi, qachonki bo'lgan voqeani eslatib turuvchi, yana keyingi bir yil ichida bo'ladigan narsalarni sizga video tasvir qilib ko'rsatib beruvchi, ichingizda shunaqa dushmanlik gaplashuvchilaringiz borki, bular o'zingiz bilan o'zingizni gaplashtirib, oxir oqibatda sizni xavotir buzilishi holatiga va buni oqibatida panikki rastroystva, ya'ni panik buzilishlarga olib ketadi, keladi va shunda nima holatlar bo'ladi? Qanaqa simptomlar bo'ladi? Nafas qisilishi, yurak urishi, yurak tomog'imda uryapti, qulog'imda uryapti. Yuragim shunday uryaptiki, yorilib ketadi. Yuragim to'xtab qolayotgandek bo'ladi. Xo'p, nafasim qisadiki, qilib nafas olib qo'yaman. Esnab qo'yaman. Nafasim to'xtab qolmaydimi deb menga bir kelgan edi, urib qo'yaman. Men ko'kragimga uraman, nafas o'tmay qolyapti deb. Xo'p, nafas qisilishi paytida inson rangi oqarib ketadi. Qo'rquvdan rangi oqaradi. Nafasi yuzaki bo'ladi. Ichiga kirmaydi, yotib oladi endi. Qisqa nafaslar. Giperventilyatsion sindrom deymiz. Yuri uryotibdi, qo'rquv kelyapti, o'lib qoladigandek bo'lyapti. Boshlanishi ichki dialogdan, xavotirlanishdan boshlangan. Titro
yoki ichki qaltiroq, ichki muzlab ketish. Oyog'im bir tarafı muzlaydi. Bir tarafım jivirlaydi. Bir tarafım g'alati bo'lib qoladi. Terlab ketaman. Bo'g'ilish hissi. Tomoqdagi tuprikni yuta olmaslik, og'izdagi suvni qochishi, og'izda tilni tanlaga yopishib qolishi, suv ko'tarib yurish, davleniyani oshib ketishidan xavotirlanish, uyqusizlik, ko'ngil aynishi yoki qorin og'rig'i, bosh aylanishi yoki orientatsiya buzilishi, ya'ni qattaman o'zi, hozir boshim aylanib ketyapti. Men kecha bora olmayman, men shoq qola olmayman. O'zimni yo'qotib qo'yganman, nima bo'ldi o'zi menga? Men insult bo'lib qoldimmi? İçki korkutuşunu küçeyip getişi. Ölümden korkuş. Ölüp kalemen, akıldan azış, yok ki nazaratını yok atıştan korkuş. Kuştan geçişten korkuş. Özge bir nasıl bu kalmaydı mı korkuş? Men geçişse bu muydu mu doktor? Men geçişse bu muydu mu? Yok, geçişse bu muydu, geçişse bu muydu? Men geçişse bu muydu mu doktor? Eğer sizin havatırız, İçki sözleşmeler orqali bo'layotgan bo'lsa, bu xavotir buzilishi deyiladi. Menga aytishadiki, Zeminsa opa, siz bizni kasalimizni aniq aytib berasiz. Bizga aytgandek, biz birovlarga tushuntirib bera olmaydigan darajada aytib berasiz, deyshat. Lekin bitta narsani aytmaysiz, tuzalishda aytmaysiz. Tuzalishda ayting, tuzalishda aytaman. Aytaman. İçki sözleşmelerini to'g'rilaylar. To'g'ri olasizlar, yo'q to'g'ri olmaysizlar. Bilaman-ku. Men sizga o'sha ertaga xushdan ketib qolishingizdan qo'rqmang. Ya'ni sizga aytadi, xushdan ketib qolasan biror joyga borsang, odamlar ichiga qo'shila olmaysan, yuring urib ketadi, o'sha paytda o'zingni tashlab yuborishing mumkin, o'lib qolishing mumkin degan ichki so'zlashuvingizni to'xtating, desam to'xtatmaysizlar. Shunaqa bo'lmaydi, ang deydi xorazmliklar. Namanganliklar ham aytadi. Opa, shunaqa bo'lmaydi. Hamma, hammani nimasini shevasini o'rganib oldi. Hammasi aytadi, bo'lmaydi, mendan so'rashadi. Lekin o'ziga shunaqa bo'lmaydi deb ayta olmaydi. Mendan so'raysizlar-ku. Qanaqa qilib chiqib ketaydi deysizlar. Aslida ichki so'zlashuvlaringni to'g'rilashlaring kerak. Ya'ni ichki so'zlashuvda inson yutqizadi. Yıkılasan dedi, yıkılaman dedi. Kimine soruyordu, yıkılmayman mı? Dedi. Yok desem iş olmaydı. Yani ikkilanuvchi pozitsiya, o'sha kasallikni ustun çıkışı pozitsiyasi kuchli bo'ladi da, meni so'rashadi. Menga nimaga video aytdingiz, natijasini qanday qilib chiqib ketishni aytmadingiz. Siz ichki so'zlashuvingizda ichki so'zlashuvni to'xtating. Nima bo'ladi, nima qo'yadi emas. Maqsad qo'ying. Men shunday maqsad qo'ydimki, boraman, ishlasa qilmaydi, biron narsa bo'lsa ishlasa bo'lmaydi, qila olmaysiz-ku. Shuning uchun biz o'chirish metodini, EMDR terapiyani taklif qilamizki, ichki so'zlashuv ham to'xtaydi. O'sha xayollar ham to'xtaydi. Hammada to'xtamaydi. Kim agar fikrlash tizimini o'zgartirib, ikkilanishni yo'qotib, men ikkilanyapman, ayta olmayapman, u ustun chiqyapti desa hiç qanaqa psixoterapevt yordam bera olmaydi. Siz o'zingizga yordam bering. İçki so'zlashuvchi, sizga düşmanlik qiluvchi fikirlarga e'tibor bermang. O'rniga maqsad qo'ying. Va endi ichingizdagi video tasvirchi bor. Mana biz video tasvirchimizga o'xshagan. Video tasvirchi sizning fikirlaringizni videoga oladi. Mana borasan ekan, yiqilib qolasan ekan, hushdan ketasan ekan, qardoshlaring kular ekan, doktor yetib kela olmas ekan, bolalaring o'lib qoldi onam deb yig'lar ekan, degan siz video qilib oldingiz. Sizning ichki tasvirchingiz shu videoni berdi. Endi siz maqsad qo'yib, yangi tasvir olishingiz kerak. Bordingiz, ishlasa qilmadi, xursand bo'lib qaytdingiz, bolalaringiz onam kasalmas deb xursand bo'ldi. Qila olasizmi? Agar kim qila olsa, mana shu holatdan chiqib ketadi. Kim qila olmasa, ikkilanadi va psixoterapevtni ham oldida Zeminsa opa, meni ikkilanishim ko'p, u yutib chiqyapti dedi. Bu yerda biz yordam bera olmaymiz. Qachonki siz o'zingizni ichki so'zlashuvingizni to'xtatib, maqsadli
so'zlashuvga aylantirasiz ekan, xavotir buzilishidan chiqib ketasiz. Bizga murojaat qiling. Nima bo'lgan taqdirda ham sizning hayotingiz, psixologik sog'lomligingiz, farzandlaringizni yaxshi ona, yaxshi ota, yaxshi aka, yaxshi farzand kabi sog'lom ekanligiga erishish bugun siz uchun juda ham muhim. Bizga murojaat qiling. 95lik 166 26 62 raqami. 90lik 39 22 89 raqami. Va bizni web saytimiz doktorzevinson.uz orqali YouTube, Telegram, Instagram, Facebook platformalariga ulanib, shular orqali bizga murojaat qilishingiz mumkin. Eng oson yo'lini o'rgataman. Qabul va maslahatga shundoq bosasiz va Zebinso Ahmedovani barcha kanallariga elektron pochta, TikTok orqali, Instagram orqali, Facebook, Telegram, YouTube rasmiy sahifa orqali bizga murojaat qilishingiz mumkin. Sizning hayotingiz, psixologik sog'lomligingiz albatta birinchi o'rinda. Shunda uyingiz, farzandingiz, oilangiz, kasbingiz, dam olishingiz hammasi sizga rohat bag'ishlashni boshlaydi. Harakat qiling. Murojaat qiling. Albatta biz qo'llab-quvvatlaymiz. Xizmatlarimiz litsenziyalashtirilgan O'zbekiston qonunlari asosida.